eritmalar yigirma oltinchi test o'zbekcha to'plamda ruscha to'plamda yigirma yettinchi test qirq gramm eritmaga suv qo'shilib ellik gramm o'n to'rtu to'rt foizli eritma olindi dastlabki eritma konsentratsiyasini hisoblang demak ellik gramm o'n to'rtu to'rt foizli eritmani ichidagi tuzni massasi o'zgarmagan chunki faqat suv qo'shilgan eritmaga demak ishni tuzni massasini topishdan boshlaymiz ellik gramm yuz foiz o'n to'rtu to'rt foizi nechi gramm bo'ladi demak yettiyu ikki gramm chiqadi bu yerdan yettiyu ikki gramm modda o'sha qirq grammni ichida ham bo'lgan demak yettiyu ikki gramm nechi foiz qirq grammi yuz foiz deb hisoblasak dastlabki eritmani foizi kelib chiqadi demak bu yerda nol butun o'n sakkiz o'n sakkiz foiz kelib chiqadi o'n sakkiz foiz s variant yoki okay, yana bitta usuli ham bor demak suv qo'shilganda foiz kamayadi agar eritmani massasi necha martaga oshsa foiz shuncha marta, marta kamayadi demak dastlabki qirq gramm eritmada foiz kattaroq bo'lgan ellik grammga qaraganda necha marta kattaroq bo'lgan desak ellik qirqdan necha marta katta bo'lsa xuddi shuncha marta katta bo'lishi kerak demak ellik taqsim qirq ko'paytirilgan o'n to'rtu to'rt buni hisoblasak ham o'n sakkiz foiz kelib chiqadi